Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Geografiya darsimizni boshlaymiz. O'quv qurollaringiz tayyor bo'lsa, daftaringizga yangi mavzu nomini yozib qo'ying. Bugungi mavzu litosfera, tog' jinslari. Avvalgi darsimizda siz bilan yer sharining qobiqli tuzilganligi haqida suhbatlashgan edik. Unda siz yer sharida 4 ta qobiq borligi, litosfera, atmosfera, gidrosfera va biosfera qobiqlari borligi haqidagi bilimlarni egallagan edingiz va siz yer sharining ichki tuzilishi bilan tanishdingiz. Xo'sh, yer sharining ichki tuzilishi qanday? U nimalardan tashkil topgan? Yodingizga tushgan bo'lsa, juda to'g'ri. Yer shari, yer posti, mantiya hamda yadrodan iborat edi. Yadro tashqi yadro hamda ichki yadroga bo'linadi va siz yadro va mantiya haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan edingiz. Bugun esa yer posti nimalardan iborat ekanligi haqida bilib olasiz. Bugungi darsimiz mobaynida siz litosfera yerning tosh qobig'i ekanligi, yer posti qanday qatlamlardan iborat ekanligi, litosfera plitalari haqida, seismik mintaqalar haqida hamda mineral boyliklar haqida bilimlaringizni boyitib borasiz. Demak, litosfera yerning tosh qobig'i. Xo'sh, u nimalardan tashkil topgan? Litosfera yerning qattiq qobig'i bo'lib, unga yer posti va mantiyaning yuqori qismi kiradi. Litosfera so'zining ma'nosi yunoncha litos tosh, sfera qobiq, ya'ni tosh qobiq degan ma'nolarni anglatadi. Mana shu qoidani daftaringizga yozib qo'ying. Yer posti 3 qatlamdan iborat. Bular cho'kindi qatlam, granit qatlam va bazalt qatlam. Yer postining eng ustida cho'kindi qatlam bor. Mana bu ko'rib turgan qatlamingiz granit qatlam va mana bu bazalt qatlam. Lekin yer postining qanday qatlamlardan iborat ekanligi materiklar hamda okeanlar ostida turlicha. Hozir ular bilan tanishasiz. Demak, yer postining birinchi qavati asosan cho'kindi jinslardan iboratdir. Bu cho'kindi jinslar quruqlikda va suvda jinslarning cho'kib o'tirib qolishidan paydo bo'ladi. Tog' jinslari magmatik, cho'kindi va metamorfik jinslarga bo'linadi. Cho'kindi jinslarga gil, ohak tosh, qum, qum tosh, bor jinslari kirib, ular qatlam-qatlam holda yer ustida yotadi. Bu qatlamlar yerning o'tgan zamonlardagi tabiati yozilgan kitoblarga o'xshaydi va uni geologlar o'rganishadi. Bu qatlamlarni o'rganib, ular millionlab yillar davomida yer sharida tabiat qanday ekanligini bilib olishadi. Siz botanika fanidan mikroskop asbobini bilasiz. Agar mana shu asbob yordamida bor yoki ohak toshni nimadan iborat ekanligini ko'rsangiz, uning butunlay mayda jonivorlarning chig'anog'i va suyaklardan iborat ekanligini, ulardan paydo bo'lganligini bilib olasiz. Ular millionlab yillar ilgari suvda yashagan qadimgi jonivorlar va o'simliklar qoldiqlaridan iboratdir. Mana bu toshlarda aynan shu o'simliklardan iborat ekanligini isbotlovchi dalilni ko'rib turibsiz. Foydali qazilmalardan tosh ko'mir, neft ham mana shunday qoldiqlardan million yillar mobaynida paydo bo'lgan. Yer postining ikkinchi qatlami bu granitdan iborat. Granit magmatik tog' jinsi hisoblanadi. U yer qatlamlari orasida magmaning kirib qolib qochishidan hosil bo'ladi. Magma qaynoq, yonib turgan balchiqqa o'xshaydi va u sovigandan so'ng mana bunday holatga kelib granitga aylanadi. Granit qatlamidan pastda bazalt qatlam joylashgan. Bazalt
chuqurlikdan chiqib kelgan. U granitdan og'ir. Uning tarkibida temir, magniy, kalsiy kabi moddalar mavjud. Granit va bazalt otqindi jinslar hisoblanadi. Bular magmadan hosil bo'lganligi uchun magmatik jinslar deb nomlanadi. Yer posti materiklar va okeanlar ostida turlicha ekanligini yuqorida aytib o'tdim. Materiklarda yer posti 3 qatlamdan iborat bo'lsa, ya'ni cho'kindi, granit va bazalt qatlam bo'lsa, okeanlar ostida esa 2 qatlamni ko'rib turibsiz. Ya'ni bu cho'kindi qatlam hamda bazalt qatlam. Okean ostida granit qatlam yo'q. Yerning qattiq qobig'i yaxlit bo'lmay, alohida-alohida yirik bo'laklardan, ya'ni litosfera plitalaridan hosil bo'lgan. Darsligingizdagi mana bu rasmda yaxlit litosfera plitalarini ko'rib turibsiz. Ularning nomlari ko'pincha materik nomlari bilan bir xil nomlanadi. Bu bo'laklarni bir-biridan chuqur darzlar, ya'ni mana bu yoriqlar ajratib turadi. Litosfera plitalari mantiyaning suyuq jinslari qatlami ustida turli tomonga siljib turadi. Bir-biriga qarshi yo'nalishda siljiyotgan plitalar to'qnashishidan yer posti bukilib, yoysimon orollarni, tog'larni, chekki okean botiqlarini hosil qiladi. Ularga misol qilib, Janubiy Amerika materigidagi Ant tog'larini, Yevrosiyo materigining sharqidagi Yapon orollarini, Tinch okeanidagi Mariana botig'ini keltirish mumkin. Litosfera plitalari bir-biridan ajralayotgan yoki to'qnashayotgan joylarda ular juda harakatchan bo'ladi va bunday joylarda tez-tez yer qimirlashlar sodir bo'ladi. Ularni siz zilzilalar deb atashni bilasiz. Mana shu litosfera plitalari to'qnashgan joylarda tez-tez zilzilalar sodir bo'ladi va kuchli zilzilalar yer postining o'zgarib ketishiga sabab bo'ladi. Bunday joylar minglab kilometrga cho'zilgan seismik mintaqalarni hosil qiladi. Seismos so'zi yunoncha yer qimirlash degan ma'noni anglatadi. Bu qoidani ham daftaringizga yozib qo'yishni unutmang. Darsligingizdagi mana bu rasmda seismik mintaqalar aks etgan. Agar siz uni litosfera plitalari xaritasi bilan solishtirsangiz, aynan plitalar to'qnashgan joylarda tez-tez yer qimirlashlar sodir bo'lishini darhol anglashingiz mumkin. Bular Tinch okean olovli halqasi hamda Alp Himalay seismik mintaqasidir. Aziz o'quvchilar, har yili yer bag'ridan 100 millionlab tonna foydali qazilmalar, neft, gaz, ko'mir, torf hamda temir, mis, alyuminiy va boshqa metal rudalari, tuzlar qazib olinadi va ular inson xo'jalik faoliyatida foydalaniladi. Ulardan turli xil mahsulotlar, masalan, mashinalar, samolyotlar, kemalar, kosmik apparatlar yasaladi. Deyarli barcha tog' jinslari mineral boyliklar deb nomlanadi. Siz buni boshlang'ich sinflarda ham o'rgangansiz. Bu boyliklar 3 guruhga ajratiladi. Ular yoqilg'i, rudali va noruda boyliklardir. Hozir bu boyliklarga nimalar kirishini bilib olasiz. Yoqilg'i boyliklarga ko'mir, neft, gaz hamda torf kiradi. Lekin torf botqoqliklardagi o'simliklar qoldiqlaridan hosil bo'lib, hozirgi vaqtda kam foydalaniladi. Uning o'rniga asosan ko'mir, neft, gaz ko'proq yoqiladi. Demak, mana bu boyliklar yoqilg'i boyliklari deb nomlanadi. Neftdan ham juda ko'p mahsulotlar olinadi. Siz bilgan mana bu plastmassa buyumlar, matolar, kauchuk, yoqilg'i, pardoz buyumlari shular jumlasiga kiradi. Neftdan benzin olinishini juda yaxshi bilasiz. Ko'mir 2 turga bo'linadi, ya'ni tosh ko'mir hamda qo'ng'ir ko'mir. Tosh ko'mir
qattiq va yaltiroq va u yonganda ko'proq issiqlik beradi. Qo'ng'ir ko'mir esa tosh ko'mirga nisbatan kamroq issiqlik beradi. O'zbekistonda Surxondaryo viloyatidan tosh ko'mir qazib olinsa, Toshkent viloyatidan Ohangaron konidan qo'ng'ir ko'mir qazib olinadi. Neft va gaz konlari ham cho'kindi jinslar orasida bo'ladi. Ular ko'pincha birgalikda uchraydi. Neft va gaz Antarktida materikidan boshqa barcha materiklarda qazib chiqariladi. Neft va gaz konlari dengiz sayozliklarida ham ko'p bo'ladi. Rudali mineral boyliklarga temir rudalari hamda rangli metal rudalari kiradi. Qayta ishlangan rudalardan temir, mis, alyuminiy, qo'rg'oshin, rux ajratib olinadi. Qimmatbaho hisoblangan oltin va kumush rangli metallar guruhiga kiradi. Deyarli barcha rudalar yerning qizib yotgan chuqur qismida hosil bo'ladi. Noruda foydali qazilmalar esa yer bag'rida qatlam-qatlam bo'lib yotadi. Ba'zan bunday qatlamlarning qalinligi bir necha o'nlab metrlarga yetadi. Bunday foydali qazilmalar orasida eng muhimi osh tuzidir. Siz osh tuzidan kundalik hayotingizda foydalanasiz. Osh tuzi tozalanib, maydalanib, ovqatga turli xil tuzlamalarga ishlatilishini juda yaxshi bilasiz. Bundan tashqari, noruda foydali qazilmalarga kaliy tuzlari, fosforit, oltin gugurt, olmos hamda qurilish materiallari ham kiradi. Bu foydali qazilmalar geografik xaritalarda turli belgilar bilan tasvirlanadi. Mana bu belgilar foydali qazilmalarni anglatadi. Masalan, tosh ko'mirning belgisi to'rt burchak va ichi qora rangda bo'yaladi. Mana bu qo'ng'ir ko'mirning belgisi. Shu tariqa siz o'quv atlasingizdan barcha foydali qazilmalarni qanday belgilar bilan belgilanishini o'rganib olishingiz mumkin. Mana aziz o'quvchilar, bugun siz bilan litosfera, tog' jinslari haqida suhbatlashdik va boshlang'ich sinflarda olgan bilimlaringizni yanada boyitdingiz degan umiddaman. Xo'sh, mana bu rasmda siz qaysi foydali qazilma konlarini ko'rib turibsiz? Barakalla, bular yoqilg'i foydali qazilmalarni qazib olish jarayonlaridir. Ya'ni ko'mir, neft hamda tabiiy gaz qazib olish jarayoni. Ushbu foydali qazilmalarchi, ular foydali qazilmalarning qaysi turlariga kiradi? Juda to'g'ri, bular rudali foydali qazilmalar. Ular temir rudasi hamda rangli metallarga bo'linishini bilib oldingiz. Mana bu tasvirda esa juda to'g'ri, bu noruda foydali qazilmalardir. Osh tuzdi orqali darhol to'g'ri javobni topgansiz degan umiddaman. Ana endi mustaqil bajarish uchun topshiriqni belgilab oling. Darsligingizning 45-49 sahifalaridagi litosfera tog' jinslari mavzusini qunt bilan o'qib chiqing va 46 sahifadagi 30 rasmni daftaringizga chizib oling va uni izohlang. 49-50 sahifalardagi savollarga javob yozing va yozuvsiz xaritaga o'quv atlasingizning O'zbekistonning tabiiy xaritasidagi foydali qazilmalar belgilaridan foydalanib, ushbu foydali qazilmalardan ayrimlarini daftaringizga chizib o'rganishni tavsiya etaman. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlayman. Xayr, salomat bo'ling. Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка. Приготовили учебники, тетради. И тема нашего урока сегодня – Самуил Яковлевич Маршак. Путешествие от А до Я. Вы слышали имя Маршака? Самуил Яковлевич Маршак. Мне кажется, каждый из взрослых вырос на этих стихах, на его замечательных стихах.
Сегодня на уроке мы познакомимся с творчеством талантливейшего детского поэта, переводчика Самуила Яковлевича Маршака. Вспомним стихи его, прочитаем отрывок стихотворения «Веселые путешествия от А до Я». Ребята, Самуил Яковлевич Маршак родился в 1887 году в Воронеже. Это фотография его детства, а это вы видите фотографии уже в зрелом возрасте. Кто из вас лучший математик? Сколько лет прожил Маршак? Он прожил очень долгую и плодотворную жизнь. Детство Маршака. Послушайте небольшое стихотворение. «Все мне детство дарило, чем богат этот свет, ласку матери милой и отцовский совет. Все вокруг было ново, дом и двор, где я рос. И то первое слово, что я вслух произнес. Пусть же трудно и ново, и свежо, как оно, будет каждое слово, что сказать мне дано». Это фотографии Самуила Яковлевича в детстве. Мальчик с детства тянулся к знаниям, к книгам, рано стал писать. Сначала учился в гимназии. Когда он учился в гимназии, учитель считал его очень одаренным, вундеркиндом. Потом окончил Лондонский университет. Первые стихотворные книжки писателя появились в 1923 году. Посмотрите, 100 лет назад появились его стихи. Ребята, посмотрите внимательно на эти книги Маршака. У многих из вас, возможно, есть эти книжки. «Детки в клетке», «Усатый-полосатый», «Хороший день», «О глупом мышонке», «Кошкин дом». Вспомните, «Тили-тили-тили-бом», «Загорелся кошкин дом». Вспомнили? Или «Сказка 12 месяцев». Это тоже сказка Самуила Яковлевича. Вот какой рассеянный, с улицы бассейный, вместо шапки на ходу он надел сковороду. Рассеянный, с улицы бассейный. Шалтай, болтай. А также он очень много переводил с английского языка. Робин, бобин, барабек, скушал много человек, и корову, и быка. Помните это стихотворение? Замечательные загадки Маршака известны всем. Вспомните. Ела, ела, дуб, дуб, поломала, зуб, зуб, пила. Эти загадки принадлежат перу Самуила Яковлевича. А также у него есть замечательная азбука в стихах. Смотрите. Мед в лесу медведь нашел, мало меду, много пчел. Носорог бодает рогом, не шутите с носорогом. Сегодня мы с вами прочитаем отрывок его стихотворения, которое называется «Веселое путешествие от А до Я». Ребятам объявляется, что поезд отправляется, немедля отправляется от станции Москва до первой буквы А. Поехали! Для начала давайте разберемся с новыми словами. Итак, струя, суюклик, суакама, могучий, сильный, безводный, сусэс, бесплодный, хосэльсэс, унэмсэс, безлюдный, адамляр яшамэйдиян, ахалэсэс, тюк, той, песчаный, кумли. А теперь читаем вместе. От буквы А до буквы Я течет река Амударья, полна воды Амударья. Ее могучая струя пойдет туда, где ныне еще безлюдные края, песчаные пустыни. Пускай в песках, где пауки да ящерицы жили, перекликаются гудки, и хлопка мягкие тюки везут автомобили. Посмотрите, это Хирман.
большие горы хлопка. Пусть будет хлебным этот край, безводный и бесплодный. Пусть яблок, ягод урожай приносит ежегодно. От буквы А до буквы Я течет река Амударья. От буквы А до буквы Я идет и азбука моя. Мы сейчас с вами прочитали стихотворение, и вы видели иллюстрации. Это Амударья. Ребята, вы знаете, что Узбекистан омывает две реки. Самые большие реки Узбекистана – Амударья и Сырдарья. А теперь, ребята, то, чего нет у вас в учебнике. Небольшое продолжение. А эта буква от того считается последней, что ты себя же самого не ставишь в ряд передний. Не могут ждать у нас в стране почета, слава, чести те, у которых «я» да «мне» стоят на первом месте. Есть ребята, которые всегда говорят «я, можно я, мне, мне». Как называют таких ребят? Это эгоисты? Можно так делать, ребят? Народ толково и не зря расставил буквы букваря. Ты эти буквы заучи, их три десятка с лишним. А для тебя они ключи ко всем хорошим книжкам. Ребята, вспомнили русский алфавит? Сколько букв в русском алфавите? 33, три десятка с лишним. 33 буквы. Прочтешь ты книги о зверях, растениях и машинах, ты побываешь на морях и на седых вершинах. Тебе чудесные края откроют путь от А до Я. Если вы будете хорошо знать русский алфавит, сможете читать энциклопедии, а в энциклопедиях вы узнаете и о жизни растений, и о жизни животных, и о космосе, и о нашей планете Земля. А теперь, ребята, давайте попробуем ответить на эти вопросы. По какой реке мы с вами совершили путешествие? О какой реке шла речь в этом стихотворении? Амударья. Посмотрите, начинается с буквы А и заканчивается буквой Я. Точно так же, как и русский алфавит. Начинается с А, заканчивается буковкой Я. Какая река Амударья? Найдите в тексте. Полная, большая. Струя могучая. Какими были края без рек? Пустынными, песчаными. Только были ящерицы да пауки. А как Амударья помогла нашему краю? А теперь, ребята, вместо песчаных пустынь, степей, мы видим сады, мы видим большие и красивые города. По каким странам протекает эта река? Сейчас мы с вами, ребята, давайте посмотрим на карту Узбекистана и увидим две самые большие наши реки. Вот Амударья, посмотрите. Вот где она берет исток. Исток она берет, начало свое она берет с Таджикистана и впадает куда? В Аральское море. Какие страны, посмотрите. Через какие страны протекает река Амударья? Афганистан, Туркменистан, Узбекистан, Таджикистан. Амударья берет начало на территории Таджикистана. Далее река протекает по границе между Афганистаном и Узбекистаном. Затем она пересекает Туркменистан и снова возвращается в Узбекистан, где впадает в Аральское море. А сейчас давайте мы с вами проделаем небольшое путешествие по Амударье. На самом деле небольшая речка Амударья. Такая мелкая достаточно.
Амударья – самая многоводная и самая большая по площади бассейна рек Средней Азии. В древности арабы называли ее Джейхун, а местные жители называли эту реку Амуль. Зимой Амударья полностью не замерзает, но в особенно холодные зимы покрывается льдом. Возле Термеза на 32 дня, около Нукуса на 120 дней. И когда она покрывается льдом, жители этих местностей выходят половить рыб. Ребята, а теперь задание на дом. А теперь задание для самостоятельного выполнения. Вы должны будете еще раз прочитать и выучить стихотворение наизусть. Ответить на вопрос на странице 193, прочитать другие произведения Маршака. На этом наш урок на сегодня окончен. Всего вам доброго, до свидания. Pupils and welcome to the English lesson. Assalamu alaikum, qadrli o'quvchilar. Ingliz tili darsimizga xush kelibsiz. Today we are going to talk about after school activities. So, the theme of today's lesson is what do you do after school? Bugungi darsimizning mavzusi maktabdan keyin siz nima ishlar bilan shug'ullanasiz? Let's start the lesson. As usual, we will check the self-study work. Hopefully, you have done it correctly and ready to check. Let's start. You needed to write what your parents, brothers, or sisters do or don't do. Here, some example sentences. Let's read them. The first sentence, my father works 5 days a week. The second one, he doesn't work on Sundays and Saturdays. The third sentence, my sister finishes her lessons at 2. And the last one, she doesn't come home with me. They were just example sentences, and I hope you have written your sentences correctly. Let's check the second task of your homework. In the second task, you needed to complete the words with letters. İkinci mashqimizda, demak, so'zlarni harflar bilan to'ldirib to'g'ri so'zlar hosil qilish kerak edi. Have you done it? Great! Let's check then. The first word is student. It's student. The next word is beautiful. The third word is historical. Yes, it's historical. Tarihi. And the last one is university. Good. Now, let's start the new lesson. At first, let me introduce new words and phrases of new lesson. Please look, listen, and repeat. The first picture, do the washing. Do the washing. And the next is have a shower or take a shower. Do the ironing. And do the shopping. And the last one is go to bed. And that was the new vocabulary of the lesson. Now, please make up a sentence with the help
of the given pronoun. Look at the picture and make up a sentence with the given pronoun. Hozir, qadrli o'quvchilar, rasmga qaraymiz va berilgan olmoshga gap tuzamiz. And please write down your sentences in your copy book. Then we will check it. Let's check. She often does the washing. Yes? She often does the washing. The next one. Again, please look at the photo and again make up a sentence with the pronoun he. If you did it, let's check. He has a shower in the morning. And hopefully you see how we have changed the verb. The next one. And again, please check the next sentence. I always go to bed at 10. The next one. Again, check please. We do homework in the evening. Biz kechqurun uyga vazifamizni bajaramiz. And now let's move on. Now we will listen a beautiful song, What Do You Do After School? Let's listen it and enjoy it. What do you do? What do you do after school? What do you do after school? I paint pictures. I paint pictures. It is fun. It is fun. What do you do after school? What do you do after school? I play the guitar. I play the guitar. It is fun. It is fun. What do you do after school? What do you do after school? I go jogging. I go jogging. It is fun. It is fun. What do you do after school? What do you do after school? I read comic books. I read comic books. It is fun. It is fun. What do you do after school? What do you do after school? I practice the piano. I practice the piano. It is fun. It is fun. What do you do after school? What do you do after school? I go to the library. I go to the library. It is fun. It is fun. Did you like the song? Good. Now we will do some exercises with the phrase of what do you do after school? What do you do after school? Siz maktabdan keyin nima ishlar bilan shug'ullanasiz? What do you do after school? Let's answer the question. Please, again, look at the photo and try to answer the question, what do you do after school? And your answer is, after school,
I do homework. Maktabdan so'ng men uyga vazifani bajaraman. The next. Again, please look at the photo and answer the question. What do you do after school? And the answer is, after school, I do the shopping. Maktabdan so'ng men xarid qilaman. The next. Again, please look at the photo and guess the answer. What do you do after school? And the answer is, after school, I do the ironing. Demak, maktabdan so'ng men dazmol qilaman. Good job. Now, please open the page 44 from your pupil's book and look at the activity 5. Read and give a title. Now we need to read the text and give a suitable title. Hozir berilgan matnni birgalikda o'qiymiz va bu matnga mavzu topamiz. Let's read it together. He is strong and healthy. He gets up very early in the morning. And he does 100 sit-ups. Then he has a cold shower. He gets dressed. After this, he has a big breakfast. 5 cups of tea, bread, sausages, eggs, biscuits, and a lot of fruit. Then he brushes his teeth. After this, he goes to work. He goes to work on foot. He never goes by bus. He works in a sports center. At 2 o'clock, he has a big lunch. A salad, a bowl of soup, bread, 2 samsas, 4 shashliks, and 3 glasses of fruit juice. Then he works hard. He goes home at 6 o'clock. He has dinner at 8 o'clock and he goes to bed at 10 o'clock. What is his job? Now, before giving a title, let's answer the question. What's his job? Yes, hopefully you have found a sportsman, yes? Because he does 100 sit-ups. Let's try to find a title for this text. Keling birgalikda mana shu matnga mavzu topib olamiz. And what do you think? What is the most suitable title for this? And I'm sure that you have also found it a sportsman's day. Demak, sportchining kuni deb mavzu qo'yamiz. Good job. Now it's time for self-study task. You have 2 tasks to do. Please open the page 107 and find lesson 4. Birinchi topshirig'ingizda darsdan keyin nimalar bilan shug'ullanishingiz haqida gaplar tuzasiz. In the next task, you need to write about your favorite sportsman or film star. Ikkinchi topshirig'ingizda sevimli sportchingiz yoki kinoyulduzingiz haqida
gaplar tuzasiz. And this is the end of our lesson. Thank you for your participation and attention. See you next time.